Dada, kubiga oldim. Ye, mana desa bo'ldi. Nimadan yetdingiz buni? Просто sotib oldim. E, bo'pti, uyga kir, jim o'tirgin, homma, men ishga ketyapman. Dada, siz bilan ishga boray, mashina minishni o'rgatib ketasiz. Yo, mumkin, sen uyda o'tir, homma. Boray. Yo'q, ha. Boray. Sekin, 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 hey. Sekin o'g'iltoy, sekin, sekin. Ye, dada, to'g'rimizdan mashina kelyaptimi? Voy, streshga o'tiribsan, sekin. To'xta, to'xta, to'xta. Dada, shu yosh bolaga mashina berib bo'lmaydi-da. E, boqimga o'tirib olding, bo'lmasa aql ishini qil. E, Salası onana salası bebe. Dada, mana somsalar uchburchak emas. Bunday, bunday dumaloq. Sen qiymatini. Somsada berjigar nima qilyapti? Dada, mashinangiz qizib tursin dedim-da. Assalomu alaykum. Kim somsani yarimta yarimta qilib tishlab ketdi? Ha, o'g'lingizda? Aka, men dadam Jizzaxdagi tandirchada ishlaydi. Somsalari shirin, 3 xil somsa yopadi. Ha, Jizzax shahariga dastavka tekin. To'y va marosimlarga ham somsalar yetkazib berishadi. Siz dadangiz unaqa emas. Voy, bolam, tirikmisan? Dada, bitta somsa qolib ketibdi. Mahfurat meniki bo'ladi. Meniki bo'ladi. Chunki muhabbat hamma uraman. G'illataman, tushundingmi? O'ldirib qo'yaman deyapman. O'ldirib qo'y. To'xta, to'xta. Ey, ey, to'xta. Zatni berma. To'xta, eshit. Eshitaman. Senga pora beraman. Pora? Ha. Aha. Shunda mahfurat meniki bo'ladi. Bo'laveradimi? Arzimagan pora bersang mag'firatdan kech. Sen menga ishon deyapman-ku. Qani? Mo kepkani kiysam yosh ko'rinaman dema. Senga mana haqiqiy anjan do'ppi beraman. Mo uni kiy. Qalay o'tirdi? Bilmayman, sen bilasan. O'ta go'zal o'tirdi. O'ta go'zal. Mana senga sovg'a bo'ladi. Vo, qani? Anjanli bola to'ys. Ha. Arzisa beraman mag'firat. Arzisa, Arzimasa och. Mo katta chupa chups bo'ladi. Onangnim kerak. Ichida hamma yo'qlari bor. O, Jivachka deysanmi, shiribom deysanmi, saqish deysanmi, любой narsa bor. O'yinchoqlar deysanmi. Meni bunga o'rgatib qo'yib keyin qaydan topaman? Sen jim turib tur Ha. deyapman. Mana bu tuxumligi. Aha. Bu bedana emas, tuya qush tuxumi. Qani? Mana. O, anjanli bola keyingisi. to'ys. Chiroyli bo'pti lekin. Mana bu katta o'yligi. To'p, ha? Ha, to'pligi ushlab tur. Qani, jo'jani. Mana bu jo'jaligi bo'ladi. O, malades. Bu keyingisi ham bor. Уже mag'firat ismi ham esimdan chiqyapti. Keyin mabtunamidi nima edi? Mana chupa chups to'g'li, kichkinasi bo'ladi. Aha. Mana bu sovg'alar senga, mahfurat menga. Bo'laveradimi? Kim bu Kelishdingmi? mag'firat? Tanimaysan. Jo'ra Tanimaysan. Bu do'stim. Seni do'stim, senga deyapti. Umringiz uzoq bo'lsin. Joningiz Endi bu sog' bo'lsin. sovg'alarga o'rganib qolsam, jiyanlarga bersam, qaydan topaman buni? Buni do'konlardan topasan. Hamma do'konlarda? Hamma do'konlarda. Keyin sen namanganliksan-u, namanganlik dillerlarga aytgin. Aha. Chiqishmoqchi bo'lsa, magazinlarga tarqatishmoqchi bo'lsa, Aha. sразу mo nomerlarga aloqaga chiqishsin. Namanganlik Bundan akalar, yurishmas. ziyomlar, любой magazin anjanlik to'ys o'yinchoqlar bilan shartnoma qilib ishlamoqchi, hamkorlik qilmoqchi bo'lsalaring, mana shu nomerlarga big'illatsalar, mana gaplashaverasizlar o'zi bilan. Bo'ldi, sog' bo'l. Sog' bo'l, salomat Joning bo'l. sog' bo'lsin. Mag'firat seniki. Давай. Sovg'a bo'lsa bo'ldi menga.